Assalomu alaykum azizlar. Registon o'quv markazi Mirzo Ulug'bek filialining matematika fizika fan o'qituvchisi Mahmudov Fathamjon bo'laman. Sizlar bilan sonning qismini topishga oid masallarimizni davom etamiz. Demak, ko'p qavatli uyda yashovchi aholining 1/6 qismi shaxmat o'ynashni biladi. Demak, qolgan o'sha umumiy aholining 1/6 qismi shaxmat o'ynashni bilsa, o'sha ko'p qavatli uydagi aholining 1/4 qismi esa narda o'ynashni biladi. Demak, savolimiz bo'yicha uyda yashovchi aholining 2/3 qismi hech qanday o'yin o'ynashni bilmaydi. Agar xuddi shunday bo'ladigan bo'lsa, aholining qancha qismi ham shaxmat ham narda o'ynashni biladi degan savol paydo bo'lyapti. Demak, bizda umumiy aholining sonini har doimgidek biz aholi sonini x deb belgilab olamiz. X miqdorida aholimiz bor. Bizga qanchaligi noma'lum. Demak, shaxmat o'ynaydigan aholimiz. Savolimiz bo'yicha ko'p qavatli uydagi shaxmat o'ynaydigan aholi butun aholi sonining 1/6 qismini tashkil qilar ekan. Endi narda o'ynaydigan aholi soni butun aholi sonining 1/4 qismini tashkil qilar ekan. Endi ikkala o'yinni ham bilmaydigan aholi soni, demak, bilmaydigan deb yozib olamiz. Ikkala o'yinni ham bilmaydigan aholi soni 2/4 qismini tashkil qilar ekan. Demak, butun aholi sonining 2/4 qismini tashkil qilyapti. Xo'p, biz shaxmat hamda narda o'ynaydigan aholi sonlari yig'indisini topib olamiz. Bu 2/6, bunisi esa 2/4. Qo'shadigan bo'lsam, uning mahraj 12, bunga 3tadan, bunga 2tadan. Demak, 2x qo'shamiz 3x. Ya'ni 5x/12. Butun aholining 5/12 qismi ham narda ham shaxmat, ya'ni ma'lum bir qismi narda, ma'lum bir qismi shaxmat o'ynaydi. Endi ikkala o'yinni ham bilmaydigan aholi soni 2x/4 edi. Demak, umumiy aholi sonini x dan men ikkala o'yinni ham bilmaydigan aholi sonini ayirib tashlayman. Buni ayirib tashlaydigan bo'lsa, ya'ni 2/2 chiqadi. Ya'ni aholining teng yarmi shaxmat yoki narda o'ynaydi. Demak, shaxmat yoki narda o'ynaydigan aholi sonidan faqat shaxmat va faqat narda o'ynaydigan aholilar sonini ayirib tashlasam, ham shaxmat ham narda o'ynaydigan aholi soni kelib chiqadi. Demak, umumiy mahraj 12, bunga 6tadan deysa, 6x dan 5x ni ayirsam 1x, ya'ni butun aholining 1/12 qismi ham shaxmat ham narda o'ynay oladi. Shuni shu yerdan biz bu yerda ma'lum bir proses bajarib, ya'ni ma'lum bir etap shartlarni bajarib kelyapmiz. Ya'ni shaxmat o'ynaydigan aholi sonini topib olyapmiz, narda o'ynaydigan aholi sonini topib olyapmiz. Birorta ham o'yin bilmaydigan aholi sonini topib olyapmiz. Keyin faqat shaxmat yoki faqat narda o'ynaydigan aholi sonlarini topib olyapmiz. Keyin birorta ham o'yin bilmaydigan aholi sonini umumiy aholi sonidan ayirsam, ham shaxmat ham narda aralash. Ma'lum bir qismi faqat shaxmat o'ynaydi, ma'lum bir qismi faqat narda o'ynaydi, ma'lum bir qismi ikkalasini ham biladi. Shu umumiy son. Undan faqat shaxmat yoki faqat narda biladigan aholi sonini ayirib tashlasam, ikkala o'yinni ham biladigan aholi soni kelib chiqyapti. Bizni kuzatishda davom eting. Sizda ham shu kabi qiziqarli yoki mantiqiy savollar bo'lsa, kommentariyda kutib qolamiz.